Dasturimiz davom etadi. O'zining betakror ovozi, dilga yaqin qo'shiqlari bilan millionlab muxlislar qalbini zabt etgan mashhur san'atkor Feruza Jumaniyozova katta tanaffusdan so'ng yana sahnaga qaytdi. Kuni kecha u o'zining kutilgan yakkaxon konsert dasturini jonli ijroda taqdim etdi. Sahnada uning har bir qo'shig'i, har bir chiqishi alohida yorqin kayfiyatga boy bo'lib, tomoshabinlarni o'rnidan turib raqsga tushishga undadi. Oradan 18 yil o'tib, sevimli xonanda Feruza Jumaniyozova muxlislarini katta sahnada yana birlashtirdi. Sog'inganlarim deb nomlangan konsert dasturi san'atsevarlar uchun haqiqiy quvonch bo'ldi. Zalda o'zgacha shukuh hukm surdi. Jumaniyozovaning mashhur qo'shiqlari yangraganida esa tomoshabinlarning ko'zida hayajon yoshlarini ko'rish mumkin. Sog'inganlarim konsert nomi bejiz bunday tanlanmagan. Bu nom xonandaning muxlislariga bo'lgan sog'inchi, muxlislarning esa uning sahnaga qaytishini orzu qilib kutgan yillari ifodasi edi. Bag'oyatda xursandmiz. Feruza Jumaniyozovani muxlisi biz. Necha yildan beri muxlislik qilasiz? Feruza Jumaniyozova sahnaga chiqqandan beri. Shu sahnaga chiqqandan beri muxlislik qilaman. Ancha tanaffusdan keyin yaxshi. Hamma sog'ingan ekan. Qayerdan, kimlar bilan keldingiz? Biz Bekobod rayonidan kelganmiz. Jarayonlari qanaqa bo'lyapti o'zi? Konsert berishni eshitganingizdan keyin qanaqa hissiyotlar bo'ldi? O'zi aslida biz Xorazmdanmiz. Uni o'zidan ko'proq biz zavqlandik. 18 yilda sahnaga qaytganidan. Sahnani sog'inganimni his qildim. Muxlislarni ko'zidagi mehrni his qildim. Haqiqatdan ham muxlislarim meni sog'ingan ekan. Men ham ularni sog'ingan ekanman. Juda ham xursand bo'ldim, to'g'risini aytsam. O'ylamagandim, qanday kutib olishadi, nima bo'ladi. Shuncha yil sahnaga chiqqanim yo'q edi, lekin kutganimdan ham ortiq bo'ldi. Barcha yurtdoshlarimizga, barcha muxlislarimizga rahmat. 85% to'ldi. 85% to'ldi. Endi ertaga Xudo xolasa 100% qilamiz, Xudo xolasa. Hamisha sizlar uchun kuylayman. Boringlarga shukr. Bu kecha san'at saroyida xorazmcha, tojikcha qo'shiqlar yangraganda o'rindiqlardan turib o'ynamagan odamni o'zi qolmadi. Mubina Nosir va Doston Eshpo'latov, Rahmon Zaripov, Ovoz informatsion dasturi uchun Toshkent.